Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, navbatdagi mebelimizni topshirdik. 4 metrdan oshiqroq joyga o'rnatdik. Xudo xohlasa, 4,20 ga ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, narx navolari hamma yo'g'ini aytib o'tib ketaman. Mebelimiz burchakli holatda Г-образный bo'lib tayyorlangan. Xo'p. Salafanlarga e'tibor bermaysizlar. Uyda remont ishlari ketayotgani uchun salafanlarni olmadik. Burchakasida холодильник joylashtirganmiz. Keyin ozgina рабочий стол tagida микроволновка dan keyin мойка ni joylashtirganmiz. Мойка larni ham qora мойка larni yaxshisidan смеситель lari, bu yoqdan сушилка larni qo'yib berganmiz. Вешалка buyog'i полный, mana burchakli holatda полка lari полный qo'yilgan, bo'sh joy qolmaydi, xudo xohlasa. Bu yerga gaz вытяжка, gazini qo'ymadik, gaz olmagandan keyin tagiga духовка qo'yadigan joy qilib berganmiz. Har doimgidek, albatta, gazdan oldin рабочий stol tashlagan holatda, hurmatli obunachilar. Mebelimiz akril materialdan tayyorlandi. Полный plastmassa кромка dan foydalanganmiz, ПВХ. Xo'p, mebelimiz plafonli holatda, столешница lar российский dan foydalanganmiz. Ko'rib turganinglardek, orqalariga granitdan foydalandik. Toklarni chiqarib berdik, rozetkalarni o'rnilarini. Hurmatli obunachilar, mebelni rozetkalarni tushirishdan oldin, remontdan oldin chaqirsanglar, shuni singari hamma narsasi o'rni o'rniga tushadi. Гофра larni ham joylarini, hamma yo'g'ini aytib ketganmiz. Judayam chiroyli holatda bo'lib, hammasi joy joyiga tushdi. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Bir погонный metrini 2 300 000 so'mdan yasab beryapmiz. Vodiy bo'yicha доставка larimiz bepul, qolgan joylarga, vohaga доставка si kelishilgan holatda.